Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yetimning cho'ntagidan olingan xarjlik. Peshin mahalla markazda aylanib yurganimda yerda yotgan hamyonga ko'zim tushdi. Ichida anchagina pul bor edi. Tag'in egasini shaxsini tasdiqlovchi hujjati ham bor edi. Shayton pulni ol deya vasvasaga boshladi. Lekin shu bugungacha og'zimdan harom luqma o'tmagandi. Hamyonni olib, militsiya idorasi yo'lini tutdim. Egasi topildi. Kelsin deya meni ham kuttirdilar. Maktabga ham kechikdim. Hamyon egasi gavdasi baquvat, shop mo'ylovli bir kishi ekan. Hamyonini topganidan xursand bo'lish o'rniga yuz ko'zida g'azab ifodasi bor edi. Pulni qolgani qayerda deya baqirdi. Qo'rqib ketdim. Cho'ntagimda tushlikda yegulik olish uchun onam bergan 1 lira bor edi. O'sha paytlarda bu pul men uchun katta mablag' edi. 4ta simit, tish kulcha olardim bu pulga. Pulimni o'g'irlabdi. Bunga yaxshigina saboq berish kerak deya shop mo'ylov qo'limdan pulni oldi. Men butkul o'zimni yo'qotib qo'ydim. Amaki, o mening maktabga yeyish uchun onam bergan xarjlik deyish uchun og'iz juftlagandim. O'chir, o'chir ovozingni o'g'ri. Pulni qolgani qayerda deya baqirib ketdi. Qanaqa pul, nimalar deyapsiz? Dedim. Va bir bola qo'rqganidan qiladigan ishni qilib yig'lay boshladim. Buni qara, tag'in yig'lay deya. Yig'lashini qara buni. O'g'irlikni qilishga qilib yig'lashga tushyapti deya baqira boshladi. Qo'rquvdan o'zimni yo'qotib qo'ydim. Gapirishga ham kuchim yetmasdi. Indamay qoldim. Qo'limdan boshqa hech narsa kelmasligini bilib, bir soatdan ortiq u yerda qolib ketdim. O'qish tugash arafasida edi. O'quvchi tashish avtobusiga kech qolsam, 10 kilometr piyoda yurib qishloqqa yetib borishim kerak edi. Yalinib, yolvorib ketishga ruxsat berishlarini so'radim. Politsiya amiri insofli odam ekan. Qarang, bola sho'rlik pulni olgani yo'q. Pulni olsa o'zi hamyonni bu yerga olib kelarmidi deya u odamni zo'rg'a ko'ndirdi. Politsiya idorasidan chiqqanimda xuddi 70 yildan beri qamoqda yotgan odamday edim. Maktabga qarab yugurdim. Darslar tugayotgan edi. Mudirdan yaxshigina tanbih eshitib, meni eshitmasdan jazoladi. Keyin darsga kirishimga ruxsat berdi. Sinfga kirdim. Oyoqlarim qaltirar edi. O'rnimga o'tirdim u bo'lib o'tgan voqeani o'ylay boshladim. Holbuki yaxshilik qildim deb o'yladim. Lekin nega bunday bo'ldi? Bu voqeadan keyin biroz vaqt o'tdi. Yana peshin tanaffusida markazda yurgandim. Peshin namozini ado etdim. Peshin namozdan keyin janoza namozi bor ekan. Otam, qachon janoza namoziga duch kelsang, albatta jamoatga qo'shil derdilar. Xullas, namozni ado etdik. O'sha politsiya ma'muri meni uzoqdan ko'rdi, yoniga chaqirdi. Uni ko'rib qo'rqdim. Qochsammi deb ham o'yladim. Endi politsiyachini ko'rganda o'z-o'zidan qo'l-oyog'im titraydigan bo'lib qolgandi. Nima bo'lsa ham majbur yoniga bordim. Aka, meni aybim yo'q dedim. Tinch bo'l. Bilaman, o'zim ham dedi. Hozir kimning janozasini o'qidik bilasanmi? Sen hamyonini topgan odamning janozasi o'qildi. Qahva ichayotganida nafasi tiqilib o'lib qolibdi. Uni anchadan beri taniyman. Ilcha. Ilcha tumanining obro'li kishilaridan edi, lekin biroz ters odam edi. Sen uning hamyonini topganingda unda pul kam chiqdi. U sen olgansan deb o'ylagan. Osongina gapga tushunmaydi. Shuning uchun senga o'sha kun qattiq gaplar gapirdi. Lekin men olmagandim-ku. Qasam ichdim-ku. Bilaman dedi jilmayib. Keyin xotini qo'ng'iroq qilib aytdi. Pulini jaketining cho'ntagidan o'tgan ekan. Seni bekorga xafa qilganimiz qoldi. Uzoqlarga qarab qoldim o'sha paytlarda. Jahlim chiqmadi. Oqlangan bir aybdor kabi o'zimni his qildim. Men aybsiz edim va buni ma'murbek ham bilardi. Askar salom berib yonidan uzoqlashdim.
Maktabga qarab yo'nalgandim. Taziyali uyning yaqinlaridan ekan shekilli ikki kishining suhbati quloqimga chalindi. O'limli dunyo deganlari shu ekanda. Ajalning qachon kelishi bilinmaydi. Hayhotda dengizga cho'kib bo'lmaydi-da. Bir liralik qahvadan tiqilib o'ladi odam. Bir lira so'zi quloqimdan uzoqlashmadi. O'z-o'zimdan so'radim. O kahvaning pulini mening cho'ntagimdan zo'ravonlik bilan olgan xarjligim bilan to'larmidi? Ya Rabbim dedim. Bir yetimning bir liralik haqqini unutmagan Allohim. Sen bizni haromdan asragin. Zolim bo'lib qolishdan senga sig'inaman. Men zolim bo'lishdan ko'ra mazlum bo'lishga roziman. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.